Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan biz qishloq xo'jaligi energetik vositalarida texnik suyuqliklardan foydalanish degan mavzuni o'tamiz. Mavzuni yoritishda sovutish suyuqligiga qo'yiladigan talablar, suvni yumshatish usullari, ishchi suyuqliklarga qo'yiladigan talablar kabi reja asosida ushbu mavzuni sizlarga yoritib beramiz. Sovutish tizimining ishonchi qishloq xo'jalik texnikalarida sovutish tizimini ishonchli ishlashi uchun ularda ishlatiladigan suyuqlikning fizik kimyoviy xossalariga bog'liq bo'ladi. Bu xossalarga quyidagi talab, bu suyuqliklarga sovutuvchi suyuqliklarga quyidagi talablar qo'yiladi. Qaynash harorati sovutish tizimidagi eng yuqori haroratdan 15-20 gradusga yuqori bo'lishi kerak. Muzlash harorati atrofdagi havoning eng past haroratidan 5-10 gradusdan past bo'lishi kerak bo'ladi. Ya'ni bu nima degani? Qaynash harorati sovutish tizimidagi o'sha eng yuqori haroratdan 15-20 gradus yuqori bo'lishi kerak. O'sha biz sovutish tizimida ishlatilayotgan suv yoki antifrizning temperaturasi o'sha tizimdagi eng yuqori haroratdan tizimda masalan 80 gradus bo'ladigan bo'lsa, bizni o'sha qaynash temperaturasi 100 gradus bo'lishi kerak. Agar tizimda 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, 110 gradusda shu biz sovutish sifatida ishlatilayotgan suyuqligimiz qaynashi kerak bo'ladi. Xuddi muzlash harorati ham xuddi shunaqa eng past harorati sovutish tizimida dek haroratdan 5-10 gradusga past bo'lishi talab etiladi. Endi sovutish tizimida har xil cho'kindi va o'tirindilar hosil qilmasligi kerak bo'ladi. Ko'piklanmasligi kerak sovutish suyuqligimiz, detallarni zanglatmasligi kerak, qistirmalarni yemirmasligi kerak. Ya'ni o'sha sovutuvchi suyuqligimiz tarkibida bo'ladigan har xil elementlar, har xil moddalar bo'ladigan bo'lsa, ular ko'piklanib ketishi mumkin. Yoki bo'lmasa detallarda o'sha zanglat korroziyaga uchrashishi mumkin. Qistirmalarda, ya'ni o'sha qistirma deganimiz o'sha prokladka deyiladi, o'sha qistirmalarimizni har xil ichida bo'ladigan ishqor yoki boshqa kislotalar bo'ladigan bo'lsa, ularni yemirib tashlashi mumkin bo'ladi. Shular bo'lmasligi talab etiladi. Keyingisi kengayish koeffitsiyenti mumkin qadar kichik bo'lishi kerak. Chunki sovutish tizimida ishlatilayotgan sovutuvchi suyuqligimizning ma'lum bir temperaturada yoki bo'lmasa anaqada kengayish koeffitsiyenti mumkin qadar kichik bo'lishi kerak. Agar katta bo'ladigan bo'lsa, sovutish tizimidagi biz o'sha sovutuvchi suyuqlikni aylanadigan, sirkulyatsiya qiladigan kanallarda o'sha nimani ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin bo'ladi. Keyingisi o'sha sovutuvchi suyuqligimiz arzon va yetarli bo'lishi, zaxirasiga boy bo'lishi talab etiladi. Endi dvigatellar sovutish tizimida suvdan keng foydalanadi. Endi sovutuvchi suyuqlik sifatida biz sovutuvchi dvigatellar sovutuvchi suyuqlik sifatida suvdan keng foydalaniladi. Endi sovutuvchi suyuqlikni suvdan foydalanganimizda suvlar ikki xil bo'ladi. Qattiq va yumshoq suvlar bo'ladi. Biz ishlatadigan ariq, kanal, daryolardan olib ishlatadigan suvlarimiz bular qattiq suvlar hisoblanadi. Chunki uning tarkibida har xil minerallar, tuzlar, ishqorlar va boshqa moddalar, har xil moddalar ko'p bo'ladi. Uning tarkibida ko'p bo'lganligi sababli ular qattiq suv hisoblanadi. Yumshoq suvlarga qor suvlari, yomg'ir suvlari va distillangan suvlar bular yumshoq suvlar hisoblanadi. Endi qattiq suvni biz dvigatellarda ishlatgan paytimizda, ariq, daryo, kanal va boshqa joylardan olib quygan paytimizda suvning tarkibida bo'ladigan har xil minerallar, tuzlar va boshqalar o'sha dvigatelning sovutish tizimidagi sovutuvchi suyuqlikning sirkulyatsiya qilishi kanallarida o'sha minerallar, tuzlar, ishqorlar hammasi o'sha yerda o'tirib qolib, o'sha yerda yana quyqum hosil qiladi. Xuddi biz uy sharoitida gazda choynakka suv olib qaynatganimizda choynakning ichki qismida devorlarida har xil o'tirindi quyqumlar hosil qilib yopishib qoladi. Xuddi shunga o'xshash dvigatellarda ham o'sha qattiq suv ishlatganimizda o'sha suvning sirkulyatsiya qiladigan kanallarida o'shanaqa radiatorlarda o'shanaqa har xil o'tirindilar hosil qilib suyuqlikning aylanish sirkulyatsiya qiladigan kanallarini bekitib qo'yishi mumkin. Yoki bo'lmasa radiatorlarda to'liq kanallarida o'sha qovurg'alarida tuzlar va minerallar yig'ilib qolib, o'sha yerda suvning aylanishini
ta'minlamay qo'yadi, ya'ni o'tkazmay qo'yadi. Ular o'sha yaxshi aylanmaganda, sovutish suyuqlik yaxshi aylanma sirkulyatsiya qilmagandan keyin dvigatelning qizib ishlashiga va dvigatelning tezda detallarning ishdan chiqishiga olib keladi. Ya'ni dvigatelning ishlash muddatini qisqartirishga, ancha qisqartirishga olib keladi. Shuning uchun biz suvni doimo sovutuvchi suyuqlik sifatida ishlatganimizda suvni yumshatishimiz zarur bo'ladi. Suvni yumshatishning bir necha usullari mavjud bo'lib, shulardan birinchisi suvni yumshatishning eng oddiy usuli, ya'ni 15-20 daqiqa davomida qaynatamiz va uni filtrlaganimizdan keyin o'sha suvning tarkibidagi qattiqlik miqdori 1 litr deb oladigan bo'lsak, suvni tarkibida qattiqligi 1-2 mg'dan oshmasligini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi usuli suvlarga kimyoviy ishlov berish usuli deyiladi. Ya'ni kimyoviy ishlov berish usuli bu bizda hozir iste'mol qiladigan vodoprovod suvlarimizda ham kimyoviy ishlov beriladi. Ya'ni suvlarga kimyoviy ishlov berishda har xil reagentlar 20-30 daqiqa davomida reagentlar solib aralashtiriladi va filtrlanadi. Suvni kalsiylangan soda, trinatriy fosfat ishlatiladi. Har gram milligram ekvivalent qattiqlikda bu modellardan 50-60 milligram miqdorda solinadi litriga. Kimyoviy ishlab bergandan so'ng qattiqligi litriga 1 litr suvda 0,5-1 milligram ekvivalentga teng bo'lishini kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Suvni keyingi yumshatish usullaridan biri bu fizik usuli deyiladi. Fizik usulda ya'ni sunniy ion almashinuvi smolalar, ya'ni kation anodlar yordamida yumshatish qulay usullardan biri hisoblanadi. Qattiq suvni ketma-ket shunday filtrlar orqali o'tkazganimizda yumshoq suv olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni fizik usulda biz o'sha oddiy qattiq suvni elektr toki yordamida kationlar va anionitlar orasidan filtr sifatida o'tkazganimizda ularda o'sha kation anodlarda suvning tarkibida bo'ladigan har xil minerallar ularga o'tirib qolib, filtrlanib, yumshoq suvga aylanib qoladi. 4-chi usuli magnit ishlov berish usuli deb ataladi. Magnit ishlov berishida qattiq suvni doimiy yoki elektromagnit qutblar orasidan o'tkazamiz. Elektromagnit qutblar orasidan o'tganda o'sha qattiq suvimiz yumshoq suvga aylanadi. Bunda muzlash harorati minus 40 gradus bo'lgan suyuqlik 53-55 etilglikoldan qolgani esa suvdan iborat bo'ladi. Minus 65 gradusda 65% etilglikol 33% suvdan iborat bo'ladi. Sibir va shimoliy zonalarda ishlatish uchun bu sovutuvchi suyuqliklar ishlab chiqariladi va ishlatiladi. Ya'ni Sibir va yuqori shimoliy zonalarda qishki paytlarda o'sha sovutuvchi suyuqlik sifatida ishlatilayotgan suvimiz tarkibida suvimizning muzlab qolmasligi uchun minus 65 gradusgacha muzlab qolmasligi uchun o'sha biz 65% etilglikol yoki 33% suvdan iborat bo'lgan sovutuvchi suyuqliklardan foydalanamiz. Etilglikolli suyuqliklar bilan ishlaganda texnik xavfsizligi ga e'tibor qilishimiz kerak, chunki ular ancha o'tkir yemiruvchi xususiyatlarga ega bo'ladi. Shuning uchun biz ulardan foydalanganimizda xavfsizlik qoidalariga rioya qilishimiz kerak bo'ladi. Birinchidan, aralashmani og'iz bilan so'rib chiqarmasligimiz kerak. Keyingisi, tizimga suyuqlik quyayotgan paytimizda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Suyuqlikning to'kilishi va toshib ketishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Rezina qo'lqopi va maxsus kiyimlarda ishlashimiz zarur bo'ladi. Traktor va avtomobillarning gidravlik tizimlarida ishchi suyuqliklar ishlatiladi. Ya'ni bular gidravlik suyuqliklar deb ataladi. O'sha traktor avtomobillarida ishlatiladigan ishchi suyuqliklar, gidravlik suyuqliklarda da ham ishlatiladi. Gidrotizim ishonchli va uzoq muddat ishlashi uchun quyidagi texnik gidravlik suyuqliklarimiz quyidagi talablarga javob berishi lozim bo'ladi. Ularning qotish harorati past, ya'ni gidrotizim ishlay boshlaydigan atrof muhit haroratidan 15-20 gradusga past bo'lishi kerak qotish harorati. Keyingisi, ishchi suyuqlikning bug'lanish harorati tizimning ish rejimlari haroratidan 20-30
gaz haroratga yuqori bo'lishi kerak. Ya'ni bug'lanib ketmasligi kerak o'sha gidrotizmda ishlayotgan suyuqligimiz. Bug'lanib ketmasligi uchun 20-30 gradus yuqori bo'lishi zarur bo'ladi. Keyingisi ichki suyuqlikning qovushqoqligi katta bo'lmasligi kerak. Shu bilan birga yurish ravon bo'lishi kerak. Ishqalanuvchi detallar yilmasligi va nasozliklar orqali kam isrof bo'lishi uchun ularning qovushqoqlik ko'rsatkichi yetarli darajada bo'lishi lozim bo'ladi. Rangli qora metallar va qotishmalarning korroziyalanmasligi, rezina va charm ishlamalarini yemirmasligi kerak bo'ladi o'sha gidrotizmda ishlatiladigan detallarimizda. Saqlash va ishlatish jarayonida tarkibi o'zgarmasligi, gidrotizm kanallariga tiqilib qoladigan moddalar ajratmasligi, ya'ni o'zidan har xil moddalar ajratmasligi, ya'ni kimyoviy va termik barqaror bo'lishi talab etiladi. Gidrol yuritmalarda ichki suyuqlik sifatida GTG22M degan markali gidrotormoz suyuqliklari keng foydalaniladi. Bu suyuqliklar etil glikollarga korroziyaga qarshi qo'shimcha qo'shib tayyorlanadi. Neftdan olingan GTN markali gidrotormoz suyuqligining harorat xossalari yaxshi. Muzlash harorati -63 gradus. 50 gradusdagi kinematik qovushqoqlik taxminan 10 santistoksga teng bo'ladi. BSK tormoz suyuqligi keng qismlarda olingan kanakunjut teng qismlardan olingan kanakunjut moyi bilan izobutil spirti aralashmasidan tayyorlangan bo'ladi. Unga odatda qizil kamdan-kam holatda esa yashil bo'yovchi moddalar qo'shilgan bo'ladi. Endi SK tormoz suyuqligi ham mavjud bo'lib, 65% kanakunjut moyi va 40% etil spirti asosida tayyorlanadi. Rangi qizil rang beradigan qo'shimchalar qo'shib tayyorlangan bo'ladi. Endi tormoz suyuqligi ham juda keng foydalaniladi. Tormoz tizimida ishlatiladigan tormoz suyuqliklari ham glikol va bor kislotalar tarkibidan tayyorlanadi va bular o'sha tormoz tizimini normal ishlashini va korroziyadan saqlash va yemirishlardan saqlaydigan qo'shimchalar qo'shilgan bilan qo'shilgan qo'shimchalar bilan boyitilgan aralashmalardan tayyorlangan bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bugungi mavzumiz mana shundan iborat edi.